Assalomu alaykum hurmatli haydovchi. Assalomu alaykum. Muammo bormi? Yo'q. Jarimalar bormi? Yo'q. Hujjatlarchi? U ham yo'q. Tushunganingizdek, reyd boshlanishi bilan avtomobilni hujjatsiz boshqarib yurgan shaxslar aniqlandi. Yangiyo'l shaharda o'tkazilayotgan dolzarb 40 kunlik tadbir davomida Yangiyo'l shahar Beruniy ko'chasi xizmatga borayotganimizda Labor rusumli avtoulov to'xtatib tekshirilganda avtoulov tegishli hujjatlarsiz boshqarib ketayotganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga saqlash uchun qo'yildi. Ushbu Matiz rusumli transport vositasi Yangiyo'l shahar Samarqand ko'chasida to'xtatilib tekshirilganda haydovchining me'yoriy hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Transport vositasi haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtini saqlash uchun jarima maydonchasiga olib kelindi. Haydovchilik guvohnomasi o'zi bor, lekin u yonda taqdim qila olmadi. Yonda ID yoki biometrik pasport ham yo'qligi ma'lum bo'ldi. So'nggi vaqtlarda aynan mana shu kabi holatlar, ya'ni haydovchilik guvohnomasiga ega bo'la turib, uni unutib qoldirish holatlari yoki ishxonasida, uyida qoldirib ketish holatlari qanchalik uchrayapti? Ya'ni ko'pmi, kammi? Bu holatlar juda ko'p aniqlanyapti. Ayniqsa hozir yosh bolalar ko'p mashina haydayapti. Ya'ni 18 yoshga to'lmasdan turib, haydovchilik guvohnomasi olmasdan turib transport vositasi haydab yurgan yosh fuqarolarimiz ham ko'plab uchrab turmoqda. Bunisi hali holva, haydovchilik guvohnomasidan mahrum bo'lganiga qaramasdan, katta hajmli transport vositasida odam tashib yurgan haydovchilar ham bor ekan. Reydlar davomida Beruniy ko'chasida Gazel rusumli transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda, haydovchi haydovchilik guvohnomasidan mahrum bo'lganligiga qaramasdan, hali hamon transport vositasini boshqarib yurganligi aniqlandi. Unga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga olib kelindi. Haydovchilik guvohnomasidan mahrum bo'lgani-ku bir vaqtlar shu guvohnomaga loyiq deb topilgan. Lekin guvohnoma olish uchun hatto o'qimay turib, mikroavtobus boshqarib yurgan shaxsga nima deysiz? Yangiyo'l shahrida dolzarb 40 kunlik reyd tadbirlari davomida ushbu istana rusumli transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda, haydovchi hali haydovchilik guvohnomasi olmaganligi aniqlandi. Holat yuzasidan ushbu transport vositasi haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga olib kelindi. Talab qilinayotgani oddiy qog'oz emas, zaruriy hujjat. Shu kichkinagina hujjatning ahamiyati yaxshigina katta. Qonun qoidalariga bepisand bo'lmang. Biz davom etamiz.